Solihim, kutgun solihingni. Yig'layverib og'ritib ko'zni. Qiynayverma bunchalik o'zni. Nikoh ila amalga oshirib so'zni. Solihim, kutgun solihingni. Sen qayg'uga botma. Sabr qilgin faqat. Haq iroda etsa, bulurmiz birga abad. Hozir esa qilgin sen Qur'onni odat. Solihim, kutgin solihingni. Kelar o'sha kunlar, bu yo'lda sabrli bo'lsak. Turmush qurib birga sunnatni mahkam ushlasak. O'sha kunlar kelganda birga quvonchga to'lsak. Solihim, kutgin solihingni. Ishq dengizida suzib olas. Ishq yo'lin taqvo ila tutdik xolas. Mahkam tutib sen ham bu yo'lni. Solihim, kutgin solihingni. Sabr qilib taqvo birla har bir onda. Ishqni saqla, o'zgartirmagan holda. Gunohlardan hayo qilib vafoli jonda. Solihim, kutgin solihingni. Ikkilangan chog' o'qsang istixora, shudir eng oliy to'g'ri chora. Alloh xayrli qilsa, yaqinlashtirar tobora. Solihim, kutgin solihingni. Muallif: O'ktambek Ergashev.